Xalq Demokratik Partiyası uzun 33 illik faoliyati davomida ijtimoiy tenglikni ta'minlash, xalq farovonligini oshirish va yoshlarga teng imkoniyatlar yaratish borasidagi ko'plab ezgu islohotlarni amalga oshirib kelmoqda. Aslida men bu partiya a'zosi emas edim, ammo aynan Xalq Demokratik Partiyasini tanladim. Sababi Xalq Demokratik Partiyasining dastur va tashabbuslari mening hayotimdagi prinsiplarimga juda ham mos keladi. Qolaversa, partiya yoshlar orasida amalga oshirayotgan sa'y-harakatlari tahsinga loyiq. Nima uchun? Yoshlarga teng imkoniyatlar berish bilan birgalikda ularni qo'llab-quvvatlab ham kelmoqda. Aynan bu partiyaning ilg'or va ustuvorlik tomonlari ham shunda. Yoshlarni, ya'ni o'zining atrofida iste'dodli, o'ziga ishongan kuchli yoshlarni tarbiyalab kelmoqda. Men Sabrina Mahammadqulova, Xalq Demokratik Partiyasi yoshlar qanoti faol a'zosi sifatida partiyamizning bundan keyingi amalga oshirayotgan islohotlari va dasturlarini qo'llab-quvvatlab qolgan holda barcha partiyadoshlarimizni partiyamizning 33 yilligi bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etib qolaman.